Sal balandroq gapir, bunaqada men uxlab qolaman. Ha, buni sal chetroq surabsan endi, men seni ko'ryapman. Men chiroyliman. Ha. Rahmat. Nima dedi? Bilmadim. Ay, buni olib ketmang, olib ketmang. Boshingda ter. Ha, nimaga keluvdik? Aha, yaxshi. Zo'r. Voy, qanday gaplashamiz? Umuman gaplashib qo'ydik. Shunday gaplashamiz. Kel. Voy, biroz uxlatdi. Voy, bo'ynim og'rib ketdi. Qanday qilsak ekan, a? Ha? Rostdan shunday bo'lganmi? Ha. Eng yomonichi menim, ha. Yo'q, meni markerimchi. Xullas, yozmayapti. Qanday asab buzar ekan? Ha, voy, kimdir bu oynani olib ketsin. Buni oldin olib keting. Siz bo'lmasmidi? Ha, buni ham olib keting, olib keting. Ha, yo'q. Juda ham ajoyib. Buni borib maktabda hammaga ko'rsat. Ha, olib keting, boshim og'rib ketdi. Ha, bor yo'q. Nimaga keldik? Yo'q, qol dedim. Aha. Ha. Lekin oynani olib ketish kerak. Hammasini olib tashladingizmi, olib keting endi. Aha, nimaga keldik? Yaxshi, hozir uyimizni qo'yamiz. Ana, judayam ajoyib. Yo'q, shunday bo'lganmi? Rostdan? Ha. Aha, yo'q, juda ham ajoyib ekan.